Ular jamiyatni tayyorlamoqda. Bu juda xavfli. Talabni qo'llashga hozir emas, ammo muloqot boshlashmoqda. Jamiyatni yadroviy qurol qo'llashga tayyorlashmoqda demoqchimisiz? They don't know. Bilasizmi, ishlatadimi yo yo'qmi ular bilmaydi. Menimcha bu haqda gapirish ham xavfli. Keyin men oldini oluvchi zarbalar bering dedim. Hujum demaganman. Biz terrorchi emasmiz. Biz birovning yerida urushmayapmiz. Even our attitude from our society, attitude to Russians. Bosqindan keyin 8 yillik urush va qonli fojialardan so'ng bizning jamiyatimizda ruslarga nisbatan munosabat o'zgardi. Even after this attitude us to them to society. Lekin shunda ham odam o'ldirishga tayyor emasmiz. Hozir harakat qilishimiz lozim. Biz keyin sodir bo'ladigan xavflarni o'ylab o'tirmasligimiz kerak. Men qo'shilaman. Bu oxir zamon. Bu butun sayyora uchun xavf. Lekin nega biz bu sodir bo'ladimi yo'qmi deb o'ylashimiz kerak? Rossiya allaqachon qadamini qo'ydi. U atom stansiyasini qo'lga oldi. Siz g'alaba qilsangiz, Putin omon qoladimi? Bu meni qiziqtirmaydi.